see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Yeah.
травмой по решению судей. Бой признан несостоявшимся. Yerine tepki gelmeler. Havadan bol. Sılar bol dillerden. Vücudumuzu yerge kanat. Koymaya geldik şükür. Allah'ım ve İslam şükür. Kanı yaş göder gemikte geldim bu. O ne? Hızı dilerdik. Berçe berçe gerak ben. Ben de sponsorum. Nanka Bobke. Kolla kodlaşkı ki gen. Hemen gel. Bu da kolası. Keyingi janglarda o'zimizni bundan ham yaxshiroq natijalar bilan ko'rsatishga harakat qilamiz. Har safar janglarimiz ertaroq, ko'p, juda ko'p janglarimiz ertaroq tugatardi. Bu safargisiga esa boshqacha dastur qildik, boshqacha tayyorlandik. O'sha uchun 3 raundga chiroyli jang qilishni niyat qilgandik. Yana bitta gap, har qanaqa vaziyatda hamma yuz o'girganda ham yonimda turgan Dilshod deb Umirov bitta akamizga agronom so'r. Men bo'lib qo'rqib turgan barchaga salom. Olqo'rg'onliklar bormi? Sizlarni oldinglarda yuzimiz yerga qarab qolmaganiga shukr. Biz taktikki zo'r bo'y ko'rsatmoqchi edik, lekin afsuski shuncha gapirgan gaplarga Allohim o'zi to'g'rilab qo'yib, raqibimiz qo'ldan jarohat olib qoldi, lekin Hozir men zo'r nokaut qildim yoki prinsipialni zo'r yutdim degan narsa yo'q chindi. Agar revansh xohlagan taqdirda ham g'ururim uchun, o'zbek millati uchun har doim jang qilishga tayyorman. Rahmat.